Assalomu alaykum, hammaga sizlarni Grant kanalida ko'rib turganimdan juda ham xursandman do'stlar. Bugun bir ajoyib o'yin ko'rib qoldim, bir ajoyib o'yin topib oldim. Internetda bu brauzerda o'ynaladigan o'yin, to'g'risi o'yin juda ham dahshat. Ko'pchiligingiz bilsangiz kerak, Stickman degan o'yin bor. Stickman degan o'yinga o'xshaydigan, faqat bu hamma narsani o'zingiz ruchna chizishingiz kerak. Hamma narsani o'zingiz chizasiz, o'zingiz yasaysiz, o'zingiz o'ynaysiz. O'yin juda ham dahshat, buni telefonda ham o'ynash mumkin. Prosta super, nadirki o'yin, shunaqa o'yinlardan. O'yinni boshlashdan oldin shunchaki sizlardan kanalga obuna bo'lish, kommentariyda o'z fikrlaringizni yozib qoldirish va videoga like bosishni eslatib o'taman do'stlar. Kattakon rahmat qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun. Va biz o'yinni boshladik do'stlar. Demak, bu yerda ikkita epizod bor ekan. Original epic nimaligini bilmadim. Demak, biz birinchi epizoddan boshlaymiz. Shu narsani aytib do'stlar, naushnik taqilmagan sababi chunki ovozsiz o'ynagan. Endi bu yerda montajda biz musiqa pusiqa qo'yib yuboramiz, buni o'ynaymiz. Demak, Drive as Stickman. Demak, Stickman chizing deyapti. Qo'llangacha rassomlik harakat qilamiz. Endi mishkaga to'rchina, sizlar ruchka emas. Demak, hop, dumaloq. Tipa dumaloqda. Tek tanasi bu. Bu qo'li. Qo'li. Oyoq. Oyoq. Endi mana ko'zini ham mana ko'zini chizib qo'yamiz. Og'zi. Vay, chiki. Bilasak, professional rassomman da mana. Demak, bizning Stickman. Bizning Stickman yurayapti, yurayapti, nima qilmadir, qop ketibdi. Yurayapti, yurayapti. U harakatlanishdan qaraylar. Ana o'xshab harakatlanadi, kelmaydi. Supermanlarga o'xshab harakatlanadi. Xo'sh, bu yurayapti, yurayapti. Demak, oldidan u quti, ye, deyapti. No. Xo'sh. Bizaga nimadir kerak. Ha, bizaga kalit kerak. Kalit chiz qo'limga deyapti. Kalit qanday chiziladi? Bo'ldi hozir. Demak, bunday. Demak, bunday. Demak, yana bunday bo'ladi-da. Bunday o'tib. Bunday o'tadi-da. Mana dumaloq bo'lish kerak. Mana shunday boradi-da. Bu qo'lga o'xshab qoldi bu. Mana bu yerga bunday to'rtta tortib qo'yamiz. Mana bu yerda bunday churib qo'yamiz. Kalit. Kalit bu. Nimada rasmchilikdan rasmchilikdan zo'r o'qiganman maktabga. Demak, kalit shunday boryapti. Demak, qutiga qo'yyapti. O. Yaxshi, nimadir chiqdi. Shar. Sharda ichida yana quti bor. Another box, but I haven't bir balo. Qarachi, inglizchani bilishing kerak, omonjoy bu topishing uchun deyapti. Ha, balon bo'ldi, buni bilaman, balon bu shar degani. Sharsizamiz hozir qo'lga. Demak, shar bunday bo'ladi, to'g'rimi? Xuddi buniga o'xshab, mana bachasi bunday narsacha bo'ladi. Keyin uzun ip tushadi. Va qo'lga bog'langan turadi. Bo'ladi, mana bunday qo'yamiz bu sharda ichi, chiroyli rang mana. Qo'rqinchli narsa boshqa boryapti, yo'q, bunday chizib qo'yamiz. Shar bu, shar. Don. E. O'xshamadi sharing degani bu. Nima o'xshamadi? Normal shar chizdimki. This is not a balloon. E. Nima e? Tuxumga o'xshaydi deyapti. Ya. U bu yerdan ajdar chiqdi. Biza chizgan sharni ichidan ajdar chiqdi. U ha, birorta qurol chiz mani qo'limga deyapti. Mana senga qilich chizamiz. Qilich qanday chizilardi? Demak, qilich bunday bo'ladi. Demak, yana bunday keladi-da. Va keyin bunday. Bunday. Chini bo'yab qo'yamiz. Qilichga o'xshash uchun. Mana qilich. Mana senga. Qilich ham chizamiz biz. Qilich. U qilich bilan boryapti, ukajonimi. Bu man vrod man lasle qilich bilan boryapti, qilich bilan boryapti. Hozir manimcha qilich bilan bir urib o'ldiradi. Yo'q, qochdi bu, yana olayapti. Demak, yanada yonyapti. Xo'sh, yana nimadir chizib bersak kerak bu balaga. Nimadir yetishmayapti-da bunga. Bundan ko'ra buni o'rniga senga kamon chizib bersam bo'lmaydimi? Ha, kamon chizib bersam bo'lmaydimi? Yo, saytda yo'q bordi bu. Yo, axbor. Egasi nima deb javob beraman hali? Ko'rdinglar? O'yla, zo'r o'ylangan ekan lekin. Wow, what's
Ha, bo'ldi, tushundim. Demak, bulut chiz, aloqada uchraylik deyapti. Bulut chizamiz. Bulut chizamiz. Mana chizayapman-ki, qayoq chizay? Ha, mana qayoq chizish kerak ekan. Mana. O'xshadi. O'xshadi. Birinchi chizgan narsa o'xshadi. Demak, bulut chizdi. Uchirdi. B harfi chiqdi qadandir. Demak, suv ko'payib ketyapti. Endi bayaqa kema kerak bu balaya. T. To'g'ri, juda ham chiroyli qilingan ekan, do'stlar. Sayt manzilini videosida qoldiraman, bemalol kirib o'ynashlaringiz mumkin. Juda ham dahshat qilingan ekan. U akulalar. Endi nima chizib beray? Ay, tez-tez gapir. Kinopka deyaptimi? Kinopka bo'lsa, kinopka. Demak, to'g'ri burchak. Qaysi? Qayoqqa chizay? Ha, mana ekan. Mana. Mana kinopka. Endi ko'proq to'g'ri, kirmoshinga o'xshab qoldi, zato kinopka. Mana. Be creative. Every day. Thank you. Bo'ldim, tugadim. Bo'ldi do'stlar, shu bilan tugatdi birinchi qism. Sal ko'proq narsa kutgandim bulardan. Yo'q, replay qilmaymiz. Bo'ldi, menyudan chiqamiz. Endi biz ikkinchi epizod tanlaymiz. Birinchi epizod yutdik, ko'rdinglar. Juda ham ajoyib ekan. Bu safar Stickmanni sal chiroyliroq chizishga harakat qilaman. Demak, akkuratni qilaman bu safar Stickmanni. Juda ham akkuratni qilaman. Hoppa, qo'li, demak, oyoqlari. Mana bitta oyog'i, mana ikkinchi oyog'i. Bu brick yuvagan. Ko'zi, og'zi. Burnini mana qo'yamiz. Bizning Stickman. Bizning Stickman help, help debdi, bizning Stickman yordamga boryapti. Ton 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 ta don qilyapti va bu yerda yana yordam chaqirishyapti. Sounds letter. Demak, unga narvon chizishimiz kerak ekan. Narvon qaysi? Mana shaqqa, mana narvon senga chizib beraman. Mana narvon, olka jonim, mana senga narvon. Eng zo'r narvonlar faqatgina Grant kanalida. Kiringlar va sotib olinglar narvonni. Mana bitta. Yeah. Mana bizning narvon. Narvon qo'ydim. Xo'sh, chiqasan menda? Kechasi tushimga kirib chiqadi bu odam bo'lgan. Yana nima kerak? Ayt, yana nima kerak senga? O, tiger, pishak kibi. Pishak. Demak, sahna ham bunday chizishimiz kerak. Mana chizamiz, ma. Hop. Ke başlarlar mana baqsan ham chizaylik. Ko'zingni qo'yin qilamiz. Mana. Ke quloq ham chizamiz senga. Mana. Ketdi. Xo'sh, xayol deyapti bu, yana ketyapti bu. Demak hozir bu uyg'onib ketishi mumkin, ya? Mana uyg'ondi. Demak, lekin bizga ham, lekin mana bu bizga ham chotka yanamiz, nima deydi? Nima deydi? Chotka biz ham tigermiz. Ye! Mana senga. Bu bizani maskamiz yo'qoldi, bu bizani ko'rib qoldi, bu yerga yiqildi. Demak, agar qaytib chiqmoqchi bo'lsa, tez-tez tepaga qochib ketishimiz kerak. Ayt, nima chizib berasan? Ayt. Drive my bucket ha bo'ldi. Demak, qanday chizsa bo'lgan? Mana bunday qilamiz. Satr chizishimiz kerak ekan, bunday. Endi biz o'zim shevamni gapiraman, o'tirib tushmaydi, chelak chizishimiz kerak. Bizning tilda satr deyiladi. Demak, ichiga suv bo'lish kerak ekan, mana. Hoppa, ushlagichi. Ma. Effekt bermadi. Yangicha rejim, yangi fikr kerak, yangi fikr kerak. Ayt, nima chizamiz? Yangi fikr. Xo'sh. Ta, bo'ldi, o'zi chiqib oldi. Ha, ketsa kesishimiz kerak. Ha, katta narsa chizyapti. Demak, katta narsa chizamiz. Qayoqqa? Qayoqqa gapir. Ha, chiya.
U tosh chizamiz bunday qilib, ichini bo'yaymiz, tosh chizamiz bu yerga. Mana, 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 mana. Yana bitta tosh chizamiz. Kichkina-kichkina tosh chizib qo'yamiz keyin. Demak, professional rassomman, mana biz qo'shdik. U bir balo stick, chomp, chomp, chomp. Nima degani chomp? A, bu pastdagi karochi to'g'on quradigan bitta hayvon, nomi esimga kelmayapti. Tepa yana help, help deb o'tirishibdi. Demak, bular samolyotchada uchib kelgan. Bizani daraxtimiz yiqilyapti. Demak, yo'lbars qisib oldi. Demak, draft some wings on the yellow code. G'alatimi, deyma bu bola? Hop, chizamiz, ma. Mana senga motion. Oppa. Oppa. Motion narsa chizamanda. Biz maktabda chizish edik. Mana. Mana baloni. Xuddi chizgan. Kim shunday rasm chizgan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmang. Do'stlar, kim mana shunday rasm chizgan bo'lsa, xuddi chizishgan ko'pchilik. Demak, mana bu o'tda sen narsachasi bo'layapti, mana endi narsalar bo'layapti edi. Essesiyalar agar maktabda yo hozir o'qiyotganlar ham bo'lishi mumkin. Ish qilib 1 sinfda biz mashin chizgan paytda mana shuni chizish edik. Mana bunda xuddi shuni chizish edik. Nimaga bunday chizganmiz o'zimiz ham bilmaymiz. Mana. Ha, oldi anosi bo'layapti, lekin men qo'yaydimmi, qo'ymaymanmi, men bilmayman. Xo'p, mayli mashin chizdik. Uy, bu Harry Potterning mashinidan bu. Bu Harry Potterni ko'rganmisizlar, bu yerga uchirib olib ketadigan anshini mashinidan bo'ldi bu. Sakrayla deyapti. E? Ve yo'q. Yessiz, nima ular yordam bera olmadim. Kechiringlar meni. Quick press back button. Ya. Qani bu? Orqaga qaytaymiz. Yo, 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 yo. Yo'q. Do'stlar, sayt demak, nagruzka bo'ldi, noto'g'ri so'rov. Sayt ishlamay qoldi. Bizani nimada super muper idealarimizni ko'tara olmadi sayt. Xo'sh, nima ham derdik? Bu kichikkina o'yin bo'ldi. Ishlab ketar balkim. Endi ishlab ketgan bo'lsa, o'sha joyda o'tishtiroji ham yo'q. Bu kichikkina video bo'ldi. Kimgadir yoqdi degan umiddaman, to'g'risi. O'zimga ham yoqdi, o'yin zo'r, yaxshi, gap yo'q o'yinga-da. Endi test tugab qoldi, oxirigacha yetkaza olmay qoldik. Nima bo'ldi, tushunmay qoldim. Demak, betrukiz. Shu bilan do'stlar, videorolik o'zi qo'yasi ketdi. Ko'rdinglar, oxiriga borak bachalar qutqara olmay qoldik. Video qamsa like bosib, kanalga obuna bo'lib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldirishni unutmanglar. Juda ham ajoyib o'yinlar hali oldinda. Endi to'g'risi bu o'yinni bir ko'rib qoldim, yoqib qoldi. Shu uchun video qilmoqchi bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog', omon bo'linglar.